hammamiz o'sha O'zbekiston bo'yicha har xil O'zbekistonda har xil viloyatlaridan, hududlaridan filiallar mavjud. Human agentlik, mehnat bandlik agentligiga o'sha filiallar orqali O'zbekiston Respublikasi har xil hududlaridan yig'ildik. Sabab bizi Human agentligi o'sha filiallar orqali UzReport telekanali orqali reklamalarni ko'rganimiz KunUz nima shu KunUzdagi reklamalar ko'rgani sababli keyin Mehnat vazirligini bergan litsenziyasiga sababli biz ishonib KumanUz Human agentligi kompaniyasiga biz ishondik. Ular bizni Yevropa davlatlariga xususan Germaniya, Chexiya, Latviya va shunga o'xshash davlatlarga ma'lum ko'rsatilgan summani to'lashi bizni aytishdi. To'lab hisob raqam orqali bankka hisob raqam orqali biz to'ladik shu summani, kerakli me'yoriy hujjatlarni topshirib berdik. Bular bizga 8 oy biz bilan tuzgan shartnomasi 8 oy, Chexiya bilan 6 oy srok bergan bular. Lekin ya'ni shu 6 oy, 8 oy ichida sizlarni ishga jo'natish kerak edi. Ha, shunaqa, shu oy ichida, shu oyga yetmasdan bizni ishga jo'natish kerak edi. Yo'qdan ish beruvchilar bilan shartnomalar bor deb aytishdi. Lekin biz 8 oy kutdik, natija bo'lmagandan keyin biz shartnomani bekor qilish, shartnoma talablari bajarilmaganligini aytib, ular tomonidan shartnoma talablari bajarilmaganligini aytib, biz shartnoma bekor qilmoqchi bo'lib, shartnoma bekor qildik. Lekin shu paytda yigitlarni hech kimi puli qaytarilmadi, bankdan to'langan 35 milliondan puli qaytarilmadi. Shu sababli hozir biz ariza bilan Yakkasaroy RUVDsiga keldik. Shu yerda ariza qilyapmiz. Human agentligi rahbari Shohnoy Fayzullayev hozir qamoqda. Endi uni yonidagi yigitlari hali endi bilmadim ularga ish qo'zg'ashadimi yo'qmi uni bilmadimmi. Pasolga kirgizish maqsadida bizni pasolga to'lov deb turib 730 mingdan zagran pasport dokumentlarimizni olishib, lekin pasolga olib kirishmadi. Ular ham u dokumentlar ham qoldi. Pulni hozir qaytarishdan darak yo'q. Endi hozir shunga biz ariza qilib RUVDga uchradik. Nima yaxshi natijalar kutib qolamiz sizlardan, iltimos. Tushunarli. Hozir agentlik bilan taxminan qancha odam shartnoma tuzgan va ular o'rtacha qanchadan miqdorda pul bergan? Bular har xil, misol uchun Chexiyaga 23 million, Germaniyaga deb 35 milliondan. Shu har xil summalarda bo'lgan. O'zbekiston bo'yicha 1000 nafarga yaqin odamlardan pul yig'ilgan. Bu o'rtacha hisobda 22 milliarddan oshib ketayotgan summa bo'lgan. Lekin bizni bilishimiz bo'yicha buni aniq yana fakt yo'q bu to'g'risida, lekin hisob raqamida Human agentlik hisob raqamida bu pul ko'rinmayapti. Buni nima qilishgani bizga noaniq. Bu masalada shikoyat qilib birorta davlat idorasiga murojaat qildinglar? Bugun 23 sentyabr kuni biz to'planib Mustaqillik maydoniga to'planib o'z norozichiligimizni bildirish sifatida kelgandik. Hamma shu viloyat hududlaridan keldik. Bizni mehnat migratsiyasidan vakillari chiqishib qarshi olishdi. Ichki ishlar xodimlari mavjud muammodi bilan gaplashdik, lekin bizni ular bilan gaplashilgan suhbat qoniqtirmadi. Bular bizga aytishdi, shu Yakkasaroy RUVDga shu yerdan ish qo'zg'atilgan Shohnur Fayzullayevga nisbatan shu yerga borib ariza qilib shu o'z nimalarimizni bildirishdi. Tergovchilar bizni kutib turishgan ekan, ariza qilmoqchi bo'lib keldik. Qachonki endi tergov davomida, tergov sudda bo'lgandan keyin pulimizni qaytarishni o'ylab ko'rishyapti, lekin aniq hali pul qaytarishni birov o'ylagani yo'q. Biz shunga endi biz davlat rahbarlariga chiqishni rejalashtirib turibmiz. Bizni davlat rahbarimiz eshitmasa, qolgan odam eshitishini bilmadim endi bizni qanchalik masalamiz hal bo'lishini. Chunki bu 35 milliondan pul hech kim ortiqcha cho'ntagidagi puli emas, bola chaqasining rizqi bu. Bola chaqasining rizqi har bitta o'sha yiyotgan noni yarimta bo'lib hammasi bolalar qiyinchilik qilib kimdir qarzga olib, kimdir yana boshqa har xil yo'llar bilan bergan pullar edi bu. Biz Vazirlar Mahkamasiga 17 sentyabr kuni murojaat qilgan edik. Biz bilan Komil Qayumovich degan inson ko'rishdilar. Undan keyin biz hech qanday natija ko'rmadik. Men o'zim tergovga kirib chiqqan bo'lsam, 5 nafar insonni tergovga ham 1 nafar tergovchi jalb qilingan. Bu 1000 nafar fuqaro uchun bu juda ham bir kamlik qiladi. Biz mana shu xalqaro miqyosga chiqmasak, bu amaliy chora mana shu bizga fuqarolarimizga yaxshi natija chiqmasligiga ishonamiz.
qanday bir prezidentimiz, mana shu hurmatli prezidentimiz xabar topib, mana shundan bir fuqarolarimizni sarson qilib, mana shunday qilayotgan, mana shu xususiy sektorlarga berilgan, mana shu 2018-yil choragida berilgan xususiy sektorlarga berilgan o'sha litsenziyalar bo'yicha noto'g'ri fuqarolarni mana shu aldab firibgarlik qilish yo'lida foydalanilyapti. Mana shu prezidentimizdan avvalo kutib qolamiz biz. Yordam berishlarini, bizni o'sha yillab sarson qilmasdan, mana shu idoralar yillab sarson qilmasdan tezroq chora ko'rishlarini, ijobiy natija kutib qolamiz. Biz ham xohlamaymiz mana shunday xalqaro miqyosga, mana shunday sharmandagarchilik O'zbekiston manfaatiga, O'zbekiston davlatini manfaatiga ta'sir qiladigan bu anaqa bo'lyapti. Ta'sir qiladigan voqea bo'lyapti. Biz ham xohlamaymiz shunday chiqib, mana shunday muammolarni ko'tarib chiqishga. Qani o'zimizda shunday ijobiy natijalarga erishsak yaxshi bo'lar edi. Men shu Human kompaniyasi Farg'ona viloyati vakiliman. Ismim Azamov Inomjon Azamovich. 1983-yilda tug'ilganman. Mana shu kompaniyada Farg'ona viloyatida konsultant menejer lavozimida ishlab kelganman. Shu kungacha o'sha TV'dagi o'sha Toshkentdagi berilgan topshiriqlarga asoslanib fuqarolarga o'sha Germaniya, Chexiya, Litva, Yaponiya, Bulgariya davlatlariga berilgan o'sha ma'lumotlarga qarab turib, ularga shartnomaga tavsiya qilganman. Fuqarolarga o'sha Toshkentdan berilgan ma'lumotga qarab turib, ularni tanishtirganman. Kerakli hujjatlarni yig'ib Toshkentda ixtiyoriga topshirganman. Hozirgi paytda baqa kelishimga sabab o'sha fuqarolar uchun yon bosib, shularni oxirigacha tur berish kerak degan ma'noda kelib turibman mana shu. Shunday mana siz ishlagan tashkilot bilan fuqarolar o'rtasida yuzaga kelgan bunday holatda asosiy sabablari nima? Ya'ni bu fuqarolarni ishga keta olmaganligi va pulini ola olmayotganligi hozirgi paytda. Endi to'g'risi bitta ish bo'ldiki, daje vaqt kelganda fuqarolardan ko'ra men kamroq ma'lumot olardim bu to'g'risida. Boshida endi mana davlatlarga shartnoma tuz, manaqa sharoitlar deb berishardi. Bitta sababini bizga ko'rsatib o'tishdi. Yevropa ittifoqi Germaniya, Chexiya davlatlariga D vizani 2019-yilda bosmas ekan. O'shaning uchun fuqarolar chaqirib, shartnomalarni bekor qilish taklif qiling, pullarni qaytarib beramiz degan ma'noda chaqirildi. Keyin o'sha aytilgan so'roviga pulni qaytarmaganining orqasidan mana shuncha kelishmovchilik yuzaga kelib chiqdi. Endi hozirda fuqarolarni pullari qaytarilishi imkoniyati ehtimoli qanchalik yuqori? Endi bu savolga men to'g'risi buxgalteriya javob bera oladi xolos. Men faqat shu yo'llanma berganman, shartnomani berganman. Pullarni через bank orqali o'sha mana shu buxgalter Shohinur Fayzullayev ko'rsatgan hisob raqami, shartnomadagi hisob raqamiga tushirishgan. Finansiy nimalarda bizga ma'lumot berishmasdi. Nima qayerga ketyapti, qanaqa ketyapti. Biz ham mana shu 2 3 oydan beri hali oyligimiz olganimiz yo'q, yuribmiz. Shu fuqarolar tinchlashish maqsadida hali qochib ketdi. Bular sherik ekan degan fikrga kelmasin deb mana mana shugacha kelib turibman fuqarolarni iltimosiga ko'ra. Chunki shartnoma tuzganlarning yarimidan ko'pi o'zim aka ukalarim, qandosh urug'larim vijdon azobidan qutulish uchun chetda turibman. Nima uchun 50 ming dollar qo'ysa to'g'rigiga odamga litsenziya beryapti? U degan biz 5 tamiz bo'lib 50 ming dollar qilib turib, bitta firma agentsiya olsak, biz ham shular haqqini olib yurishimiz kerakmi? Shuni ochgan odam o'ylamaydimi? Buni kuzatadigan odam bo'lish kerak qaydadir. Odam kuydirish emas, o'g'irlik qilish emas. Hozir buni hech kim nazoratga olmayapti. Agentsiyaga borsak, bizni vakolatimizda bas, oqa borsak, bizni vakolatimizda bas, litsenziyani berib qo'ygandan keyin kimni vakolati? Hamma o'zini olib qochyapti hozir. Pullarni tergovdan keyin qaytariladi deyapti. Bu tergov 6 oy, 7 oy davomida deb ertalab militsiya xodimi shuni aytdi. Biz ham bu Shohinur akani hech bir qamalishini, bir jinoiy ishga qo'l urib, ertaga javob berishini biz ham xalq hammamiz xohlamaymiz akalar. Bizga hammamizga pulimizni qaytarib bersin. Endi u ham qo'lidan kelganicha harakat qilgandir, qatgacha borgangacha. Endi o'sha borgan joyi o'sha yerdir endi, aql yetmagan joyi. Endi bizga iloji boricha xalqni pulini hammamizga qaytarib bersin. Biz iltimos qilamiz. O'zi ham bola chaqasini vaqtiga, onalarini vaqtiga sog' bo'lsin o'zi ham. Pulimizni qaytarib bersin. Bizni davoy dostonimiz yo'q. Shuni iltimos qilib so'raymiz Shohinur aka sizdan.